Ko'rsatuvimizga murojaat qilgan Uzg'onbek Xolnazarov joriy yilning 13-iyul kuni kaltaklanib, hushini yo'qotgach, tez tibbiy yordam mashinasi yordamida tibbiyot birlashmasiga olib kelinganligi, 7 kun davomida davolangach, kasallik tarixi sirli ravishda yo'qolganligini aytmoqda. 13-chi kun soat 7:00 kelar soat. O'zini 20 yosh katta qishloqdoshimiz Yalg'ash Tinchlik shu borganda, buni anosini nima qo'ylarni boqib o'tirganda chiqaring deganimda bilan og'izga olib bo'lmas so'zlar bilan haqorat qilib, boshimga qo'li bilan nima edi duch kelgan joyimga cho'pon tayoq bilan urgan. O'sha vaqt hushimdan ketganman, o'sha hushimdan ketganimda tez tibbiy yordam olib kelib shu yerga yotqizgan. 8 kun davomida shu yerda yotdim. Ekspertiza xulosasi nima deb ko'rsatdi? Ekspertiza xulosasi ko'rsatish uchun bizlarga kasallik tarixi, istoriyamiz topilmayapti. Biz holatga oydinlik kiritish maqsadida shifoxonaning jarrohlik bo'limiga borib, mas'ullar bilan uchrashdik. U kuni bitta so'ramiz yo'qoldi, hech shunday bo'lmagan shu vaqtgacha. Qachon, aynan qaysi kuni? 19-chi kuni. 19 iyulda? Ha, 19 iyul kuni yo'qoldi. Nimaga aynan shuniki yo'qoldi? Endi bilmadim, lekin so'radi, hamma vrachlar yozdi. Shunda yozib o'tirdi, ular ko'rik yozdi. Bu kishi bor edi. Ko'rik vrachlarni chaqirtirib keldim, ko'riklar yozdi, o'tirdi. Keyin ketayotgan kech bo'lsa, san aytgan o'sha istoriya yo'q. Meni vrachlarda deb o'ylaganman, men hech yerga topshiraman meni. Keyin topshirayotganim san aytsam istoriya yo'q. Keyin men vrachiga bordim, davolovchi vrachiga. Siz olgan bo'lgan bo'lsangiz, dedim, o'sha istoriya yo'q, doktor deb. Yo'q, menda emas. Keyin men yozgan doktorlar hammasiga borib ko'rdim. Hech qaysida yo'q ekan. Keyin bo'lim boshlig'i dedim, doktor, o'sha istoriya yo'q dedim. Keyin shunday deb aytdim. Kameralar ishlaydimi? Shu yerda kamera? Ishlaydi. Ko'tarmayman ham kamera. Endi ular biladi-da, men faqat uni aytolmayman kamerani. O'zi jinoiy ish ochilish kerak bo'lgan, istoriya yo'qolganligi umuman tabiiy holatmi? Uni hech shunday bo'lmagan bizda. Hech kim bolnitsamizda tarixda bunday bo'lmagan. Bo'limda bir emas, bir necha kuzatuv kameralari o'rnatilgan, ammo bizni hayron qoldirgan jihati jinoyat ishi ochilishiga asos bo'lib xizmat qiladigan hujjat yo'q. O'sha kuni murojaatchini ko'rikdan o'tkazgan shifokorlarning aytishicha, kasallik tarixini soxtalashtirishda imzo qo'yishmaganligini aytishmoqda. Menga u kuni bittasi keldi, kimakani bilmadim, pastda ishlaydigan. Men yozmadim lekin. Istoriya boshidan yozib bering. Ha, men qog'oz olib keldim, obedga chiqib ketyaptim, yozing dedi, yozmadim. Ikkinchisiga yozganim yo'q. Men ko'rilmagan unaqa narsaga yozmayman. Bir marta yozaman. Istoriya yo'qolgandan keyin qayta tiklanibdi. Uni xabarim yo'q. Birinchisiga yozdingiz-a? Birinchisiga yozganman. Keyin menga yoz deb keldi, men yozmadim. Biz jarrohlik bo'lim boshlig'i yoki davolovchi vrachni topa olmagach, tibbiyot birlashmasi rahbariga uchrashmoqchi bo'ldik, ammo xizmat xonasida yo'q edi. Bizni hayron qoldirgan jihati, bu shifoxonada ko'p xodimlar ishlar ekan-u, kuzatuv kamerasi tasvirga olinishidan hech kimning xabari yo'q ekan. Aka, biz murojaat bo'yicha kelgandik-da tibbiyot birlashmasiga. Nima bo'yicha? Mana kasallik tarixi yo'qolganligi bo'yicha. Anomi kamera yozuvlar kimda saqlanadi? Kasallik tarixi yo'qolganligi bo'yichami? Ha, ha. Sizda anov travmatolog bor-ku, Abdulla degan. Aha. O'shanga qabulxonada kutayotgan onaxon ham bir necha kundan beri muassasa rahbarini topa olmayotganligini aytmoqda. 11 marta kecha kelganlar yaxshi qarayapti, lekin mutaxassis kerak ekan. Bu bolani butun hamma yeri dirillab, sudirga berib, aholi og'ir holatda yotibdi. Bir soat nimani kutdingiz bu yerda? Bir soat nima doktorlarni kutdim, nimani kutayin? Bizga intervyu bergan davolovchi vrach esa kasallik tarixidan nusxa qilinayotganligini aytdi. Kasallik tarixi shu vaqtgacha yo'qolmagandi. Yo'qolish mumkin emas, lekin o'sha kuni shu kasalning yo'qolgan paytda kasalning qarindoshlari ham bor edi, lekin shu kasaldan bu haqida ichki ishlarga ham xabar berilgan. Duplikat qilish uchun boshliqdan ruxsat olish uchun bildirgi xat berilgan. O'sha jinoiy ish ochish uchun asos bo'lib xizmat qilami yoki farqi yo'qmi? Nimani asos bo'ladi? Balki atayin yo'qotilgandir. Unda bilmadim lekin. Jinoiy ish ochilishiga asos bo'ladigan kasallik tarixi yo'qoldimi yoki yo'qotildimi? Umid qilamizki, lavha efir yuzini ko'rgach, huquqni muhofaza qiluvchi organlar mazkur ish bo'yicha jiddiyroq shug'ullanib, aybdorlar o'z jazosini oladi. Bu kun Chingiz Norqul, Rustam Ragin, Samarqand.